Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari Texnogadget UZ kanalidan sizlarni ko'p turganimdan juda ham xursandman, Kamina Fazliddin. Va bugun juda ham ko'p posilkalarimiz unboxing bo'ladi. Demak, asosan smartfonlar va turli xil mayda-chuyda gadjetlar zakaz qilishgan. Demak, asosiy obunachilarimiz, demak, Telegram kanalimizda va Instagram kanalimizda doimiy ravishda bizni kuzatib boradiganlar, bizga ishonch bildirganlar. Demak, ushbu smartfonlarni zakaz qilib borishadi. Albatta, bizga demak, O'zbekistonda sotilmaydigan va noyob bo'lgan smartfonlarni chet eldan yetkazib berish bo'yicha shug'ullanamiz. Albatta, birinchilardan bo'lib Xiaomi Mi 11 kabi smartfonlarni yoki Redmi K40 seriyasidagi smartfonlarni foydalanuvchilar yoki OnePlus smartfonlari bizda rasmiy ravishda sotilmaydi va kimdir olib kelib sotadigan bo'lsa, yani nisbatan narxlar qimmat, bizda esa maksimal narxlarini, demak, hamyonbop va albatta, bunaqangi noyob smartfonlarni xarid qilishni yaxshi ko'radigan, ishlatadiganlar uchun maksimal qo'limizdan kelgancha yordam berib, qo'limizdan kelgancha albatta bundan biz ham foydalanamiz, lekin albatta oxir oqibat hamma, demak, siz ham kabob ham kuymaydigan holatda bo'lishni niyat. Albatta, siz ham kabob ham kuymaydigan holatda qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Kelinglar, hozir mana shu hamma korobkalarni birma-bir unboxing qilib chiqamiz. Demak, kichkina posilkadan boshlaymiz. Demak, bu posilkani bizgacha shu ochib bo'lishgan. Demak, bu posilkamiz ichida Redmi Note 9 Pro smartfoni 18 megapikselli, demak, buni zakaz qilishgan edi. Va keyingi gadjetimiz esa, demak, bu Xiaomi'nin aqlli rozetkalardan biri. Ya'ni Wi-Fi orqali, internetga ulangan orqali, internetga ulangan holda bemalol, demak, ushbu demak, bunga ulangan udilnitilimiz va boshqa gadjetlarimizdan, masalan, kompyuter, televizorni bemalol o'chirib qo'ysak bo'ladi. Keyingi posilkamiz ham ochilgan, afsus va nadomatlar bo'lsinki, mayli, nima bo'lsa ham, demak, bizga muhimi ochilganligi emas, ichida nima borligi. Demak, bu ikkita hujjatimiz, demak, smartfonga ushbu hujjatlar orqali bemalol IMEI registratsiyani amalga oshirish mumkin. Ko'rib turibsiz, Sulabi degan naushnik. Demak, buni ham mijozimiz, demak, zakaz qilgan edi. S101 modeli. Albatta, narxlarni mana shu burchakda chiqadi, bemalol ko'rishingiz mumkin. Chexol aynan Redmi Note 9 Pro uchun. Ikkinchi Redmi Note 9 Pro smartfonimiz. Demak, himoya shishalari va aynan Mi Pad ke biz o'zimizni Mi Pad 4 plusimiz bor edi, o'shanga chexol zakaz qilgan edi. Mana demak, chexol va shishasi bilan birgalikda taqdim etildi. Albatta, zakaz qilganmiz, narxlarni demak, burchakda ko'rishingiz mumkin. Demak, keyingi posilkamiz, bu posilkalarimiz Mes orqali emas, balki Green Post orqali kelgan. Albatta, Green Post sal Mesdan ko'ra qimmatroq ekan, lekin aynan Green Postda juda ham tezkorlikdan keladi. Bundan tashqari, hali Green Postda, demak, posilkalar yo'qolib kelmaydi, juda ham uzoq vaqt, ya'ni Mesni juda ham uzoq vaqt kutaman. Green Postda bo'lsa, demak, juda ham tezkorlik bilan yetkazib berishyapti. Demak, juda ham yaxshi yetkazib berish. O, smartfonimiz Redmi K40. Unga qo'shimcha turli xil yana aksessuarlar ham taqdim qilindi va albatta himoya shishasi komplektda. Albatta, demak, UzGadget Shop kanalimizda ana ushbu smartfonlar narxlari va umuman qaysi smartfonlar Xitoydan yetkazib berishimiz haqida ma'lumot berib boramiz. Albatta, UzGadget Shop Instagram va Telegram kanallarimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Demak, bularni surib qo'yamiz va keyingi posilkamizga o'tamiz. Demak, bunisi ham smartfon. Bunisi ham ko'pgina sovg'alar bilan kelgan. Demak, komplektda kelmaydigan narsalar: naushnik, himoya shishasi. Albatta, bu Xitoy uchun перехватник va K40 Pro smartfonini o'zi. Cheklari ham bor. K40 Pro smartfonini ham zakaz qilishdi. Demak, bitta K40 va K40 Pro keldi. Va yana bitta juda ham antiqa smartfon bizani kutyapti. Keyingi unboxingimizda
Demek kengisi ise salkottur abi ogen. Karobka. Albatta bu karobkalar hammasi bizdan oldin ochilgan. Tamojnida hammasini ko'rishgan, titkilab. Umumiyanda bize ruxsat etilmagan narsalarni olib kelmaymiz. Menimcha shu ozgina ochganimda kimdir sezdi nima smartfonligini. Sezmaganlar bo'lsa, marhamat, ko'rishimiz mumkin. OnePlus 8T smartfoni. Juda ham chiroyli bo'lgan smartfonlardan biri. Buni ham albatta mijozimiz maxsus buyurtmasi asosida olib keldi. Demak, OnePlus 8T, K40 va K40 Pro va Redmi Note 9 Pro 5G smartfonlarini demak olib keltirdik. Albatta bittada emas. Yig'ib-yig'ib olib kelganimizni bitta qilib video chiqaramiz. Albatta ishonmaganlar uchun bunaqangi videolarni olishga qaror qildik, chunki haqiqatan ham haqqoniy ravishda bizni kimdir aldash maqsadida emas, balki O'zbekistondan topolmaydigan yoki topsa ham juda ham qimmat, ustiga juda ham qimmat qo'yib yuboradigan narxdagi smartfonlarni demak, siz ham kabobam kuymaydigan darajada olib kelishga harakat qilamiz. Yana bitta posilkamiz. Demak, buni ham Green Postdan olib keldik. Lekin Green Post mesdan ko'ra yaxshiroq bo'lsa, u yoqda ham xuddi shu ahvol ekan. U yerda ham narsalarimiz yo'qolish boshladi. Demak, hammasi bir go'r ekan. Demak, bu zakazimiz Google Pixel 3 XL smartfoni. Demak, unga qanaqadir hujjatlari, Mi Band 6, albatta barcha mahsulotlarimiz narxlari mana shu burchakda chiqadi. Va albatta Google Pixel 3 XL uchun chexol komplektda va alohida zakaz qilingan chexol. Ushbu chexol juda ham yaxshi tomoni, demak, issiqligiga ta'sir qiladi va qora rangli chexol sekin qizarishni boshlaydi. Va demak, yana bitta chexol, bu chexol demak, qaysi smartfonga deb o'ylaysiz? Kommentda yozib qoldiringlar, aynan ushbu chexol qaysi smartfonganligini. Va bugungi va ushbu kichkinagina korobkamizda bo'lgan shu narsalar chiqdi. Keyingi posilkamiz. Yana bu ham Green Postdan olib kelganmiz. Redmi K40 smartfoni. 6128 GB'li versiyasi, aynan shu 6128 GB'li versiyasi Xitoyda nimagadir o'zini narxidan ko'ra qimmatroq. Albatta bu qo'shimcha mahsulotlar, demak, himoya shishasi. Bu esa OnePlus 8T smartfoniga himoya shishasi. Demak, sovg'a sifatida turli xil kabellar, kolonkalar va naushniklar berishgan. Aynan Redmi K40 smartfonini olganimizga va OnePlus 8T smartfoni esingizda bo'lsa, xarid qilgan edik. U ham bir mijozimizga, aynan mana shu OnePlus 8T smartfoniga, demak, chexol va shisha komplektda yana olib kelib berdik. Yana bitta posilkamiz. Demak, ko'rib turibsizlar, upakovkasini juda ham tufta, ya'ni har doim korobkada kelardi, ya'ni o'zini Xitoy ichida jo'natilgan jo'natmani korobkasida har doim jo'nattirardim. Bu safar nimaga bunga tiqishgan bilmayman. Endi ko'ramiz. Ichida chiqib kelgan narsalarimiz sog'omon kelgan bo'lsa bo'ldi. Demak, ushbu posilkamizda AirDots 3 bu ham zakazga keldi. Demak, bu turli xil kabel, naushniklar, albatta bu asosiy zakazimiz. Xiaomi Mi 11 Ultra smartfoni uchun turli xil, demak, shishali himoya shishasi va naushnik va kabel. Demak, keyingi posilkamiz ham demak Green Postdan kelgan. Albatta ochilgan, qaysi tomondan ochilganini bilishimiz kerak. Shu tomonni ochib ko'ramiz, ya'ni yetti joydan. Sababi tamojnida bilasizlar, buni ochib tekshirib ko'rishadi. Mana tekshirib ko'rishsin, sababi bizda taqiqlangan mahsulotlarni buyurtmaga olib kelmaymiz. Demak, ushbu qopchani ichida 67 voltli quvvatlash moslamasi, aynan Xiaomi Mi 11 Ultra uchun
Yani ötken safargi raspakovkamızda içide demi kuvvetlaşma moslaması yok oldu deb o'ylagan edim. Yo, demi sotuvchini jo'natish esdan çıkan ekan. Demi naushnik va eng asosiysi demi Redmi Note 9 Pro 8256 GB versiyasi. Aynan bu ham buyurtma asosida yetib kelgan. Demi ushbu smartfonni prashivka qilib beramiz. Demi o'sha ruscha o'zbekcha global versiyadagi smartfonga aylanadi qoladi. Bu nima? Buni fleshka deb o'ylashyapti ko'pchilik. Bu fleshka emas, sim karta bor yo'g'i. Ya'ni ushbu sim karta faqatgina Xitoyda ishlaydi va umuman O'zbekiston fuqarosi buni sal o'zining nomiga rasmiylashtirish kerak. O'zbekiston fuqarosi esa buni rasmiylashtirish sal muammo bo'ladi. 67 vatli quvvatlash moslamasi, demak, Mi 11 Ultra'niki. Mana bu demak, aksessuarlar esa aynan Redmi Note 9 Pro egasiga ketadi. Undan keyingi posilkamiz esa demak, Ortikov Sanjar degan obunachimizga bu ham Redmi Note 9 Pro smartfoni bo'lishi kerak. Ha, Redmi Note 9 Pro smartfoni, demak, bu ham demak, naushnik, kabel, smartfonni o'zi, demak, ushbu smartfon Redmi Note 9 Pro. Bu ham xuddi shunaqa sim karta. Flash xotira deb o'ylamanglar, sim karta bu ham. Albatta bizga kerak emas. O shishasi 3D oyna zakaz qilingan. Bu Redmi Note 9 bu yerda 40-40 Pro laga deb yozib qo'yibdi. Lekin bu aynan Redmi Note 9 Pro ga bo'lish kerak edi. Albatta buni tekshirib ko'ramiz va Redmi Note 9 Pro smartfonimiz o'zi bu 6128 GB versiyasi. Korobkalarda qanaqangi smartfonlar kelganini ko'rdinglar. Albatta sizlar ham ushbu smartfonlardan qaysidir sizga yoqqan bo'lsa, xarid qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, bemalol demak, buyurtma berishingiz mumkin. Albatta bu smartfonlar hammasi Xitoy versiyadagi smartfonlar. Demak, Xitoy tili va ingliz tili bo'ladi ichida. Demak, Xitoy tilini bilmaymiz, ingliz tilini yaxshi bilmaymiz deydigan bo'lsangiz, albatta ushbu smartfonlarning global versiyalari ham bor. Bemalol globalga prashivka qilsangiz bo'ladi yoki biz ham qo'shimcha yana xizmat haqqi bilan prashivka qilib berishimiz mumkin. Albatta bunga ozgina vaqt kerak bo'ladi. Nima farqi bor, demak, Xitoy versiyamdan global undan ko'rsa to'g'ridan to'g'ri global olib kelib qo'yavermaysizmi degan savol tug'ilishi mumkin. Demak, globalning Xitoy versiyadagi smartfonlar orasida 50 dollardan 100 dollargacha farq qiladi. Va albatta aytaylik 400 dollarli telefon global versiyasi 500 dollar sotadi. Undan ko'ra siz 400 dollarga ushbu telefonni olib 50 ming 60 mingga prashivka qilib bemalol globalga o'xshatib tutib yurganingiz menimcha yaxshi bo'ladi. Aynan har holda 50-100 dollar yoningizga qolgani menimcha yaxshiroq bo'ladi. Uning ustiga aynan global versiyadagi smartfonlar aynan ushbu xohu Realme bo'lsin, xohu Xiaomi, Redmi bo'lsin, demak global bozorga chiqishidan oldin aynan birinchi Xitoy bozorida chiqadi va siz birinchilardan bo'lib ushbu noyob bo'lgan smartfonlarni egasiga aylanishingiz mumkin va albatta mazza qilib tutib yurasiz. Shaxsan o'zidan xarid qilganlar hali hech kim nolimadi, hamma xursand. Demak, albatta sizlar ham o'sha xursand bo'ladigan insonlarning orasida bo'lasiz deb umid qilamiz. Sababi bizning kanalimizda har doim shunaqangi noodatiy smartfonlarning obzorlari, tavsiflari bo'ladi va albatta bunaqangi noodatiy smartfonlarga qiziquvchilar bo'ladi. Demak, qiziqadigan bo'lsangiz, bemalol xarid qilish imkoniga ham hozir ega bo'lib turibsizlar. Albatta videomizni shu joygacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Telegram, Instagram kanallarimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Aynan ushbu kanallarda sizlar smartfonlar haqida yangiliklar, smartfonlar narxlari va albatta yetkazib berish kabi xizmatlarimiz haqida ham ma'lumotlar, yangiliklarni ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.